Viloyatimizning barcha tuman shaharlari kesimida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan har kuni o'tkazib kelinayotgan xavfsiz tun profilaktik tadbirning bu galgisi Xonqat tumanida olib borildi. Mazkur reyd davomida xodimlar tomonidan quyidagicha qo'pol qoida buzarliklar aniqlanib, ularga chek qo'yildi. Yo'l patrul xizmati inspektorining qonun talabini bajarmay ketib qoldingiz, to'g'rimi? Izingizdan kuzatib borib to'xtatgan vaqtimiz tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarib yurgan ekansiz. Hozir muloqot jarayonimizda masofadan sizda spirtli ichimlik iste'mol qilganlik bo'yicha gumonlanganimiz uchun tibbiy ko'rikka taklif etdik. Tibbiy ko'rik natijasini ko'rdingiz o'qing. 0.135 dan baland bo'lsa, bu mastlik alomati hisoblanadi. Hozir sizda 0.799 mg ga chetdi. Mast holda transport vositasini boshqarib yursiz. Ha. Bilarmadingiz buni mumkin emasligini? Ha, bilaman. Bilasizmi? Nima sababdan boshqarib yursiz unda? Sirka ichib edim shuni. Hech birining o'zi yo'q deb o'ylaganman. Nima bilamanmi? Hozir sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131 moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yib turiladi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holda transport boshqarganingiz uchun. Belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126 moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hurmatli haydovchiga nisbatan ruxsatnomasiz oynalaringizni qarata bo'lganingiz uchun yon oynalaringizda old tomon. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, avtomashina vaqtinchalik jarimaga qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, hozir sizni Xonqat tumanida maxsus reyd tadbirlari amalga oshirilib turibdi. Hozir to'xtatib tekshirganingizda old tomon oynalaringiz qoraytilganligi sababli tonik moslamasi orqali o'lchadik. O'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. 47% o'tkazuvchanlik ko'rsatib turibdi. Bilasiz, 70% o'tkazuvchanlik ko'rsatishi kerak. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126 moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan avtomashina vaqtinchalik ushlab turish jarayonidan ko'tiriladi. Tushunarlimi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Xavfsiz tun profilaktik tadbirlar doirasida o'tkazilayotgan reydlardan ko'zlangan maqsad harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini oshirish, yo'l harakat qoidalarini hurmat qilishlari va albatta amal qilishlari zarurligini tushuntirish hamda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishdan iboratdir. Shunday ekan, yo'llarda harakatlanish davomida mavjud qoidalarga qat'iy amal qilgan holda o'zingiz va atrofingizdagilarning xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiling.